Assalomu alaykum hurmatli dasturchilar. Sizlar bilan biza if else va for gacha bo'lgan mavzularni o'tdik. Mana endi mana shu mavzularni mustahkamlash bo'yicha kichkinagina misollarni va aynan o'yinlarni ko'rib o'tamiz. Hozir bu video darsda sizlar bilan guess number deb nomlanuvchi o'yinni yasab ko'ramiz. Ya'ni guess number bu sonni top degani. Son foydalanuvchi biron bir sonni kiritadi. O'sha kompyuter o'zi ixtiyoriy ravishda generatsiya qilgan songa tengligini tekshiradi. Agar teng bo'lsa, siz yutdingiz deydi. Teng bo'lmasa, qayta kirishga to'g'ri keladi. Shunaqa o'yin qilamiz. Ya'ni kompyuter o'zi generatsiya qiladi, biron bir sonni foydalanuvchi shu sonni topish kerak bo'ladi. Biz avval random kutubxonasi bilan tanishib o'tamiz. Random kutubxonasida aynan ixtiyoriy sonlar bilan ishlaydigan tayyor metodlar bor. Mana shularni ba'zi birlari bilan tanishib o'tamiz. Agarda sizlar to'liq tanishib o'taman deydigan bo'lsangiz, mana V3 Schools'dan foydalanib, mana Python random deb yozuv, mana shu yozuvni qidiruvga beradigan bo'lsangiz, aynan o'sha V3 Schools'da Pythonga tegishli va random to'g'risida ma'lumotni sizlarga ko'rsatadi. Va mana pastda mana randomga tegishli metodlarning ro'yxati keltirilgan. Bitta-bitta tanishsangiz bo'ladi. Mana misol uchun deylik, mana choice degan metodi, mana shu bilan biz tanishmoqchimiz. Bosamiz, ichiga kiradi. Tayyor misol keltirilgan. Tushunish uchun juda ham oson bo'ladi. Mana misol keltirilgan random choice deb mana yozildi. Endi agar natijasini ham ko'rmasangizlar, try it yourself tugmasini bosamiz. Mana agar run bo'lsadigan bo'lsa, mana banana chiqyapti. Ya'ni choice vazifasi berilgan ro'yxatdan ixtiyoriy bitta elementini tanlab chiqazib beradi. Misol uchun bananani chiqasiz. Agar yana bir marta run desak, boshqasini chiqazib berishi mumkin. Ya'ni u ixtiyoriy ravishda tanlab beradi. Xuddi shunaqa qilib qolganlarini ham o'rganib chiqsanglar bo'ladi. Bizaga hozir faqatgina bittagina metodi kerak. Rand int degan metoddan foydalanamiz. Bunda ikkita parametr bo'ladi. Mana o'zi mana pastkaskasida mana ko'rsatdi, yordamchi oynada ko'rsatgan A bilan B ikkita parametr beramiz. A bilan B bu chegara, boshlang'ich va oxirgi chegara. Misol uchun 1 bilan 10 ni beradigan bo'lsak, u 1 bilan 10 ni orasida 1 bilan 10 ham kirib ketadi. Ixtiyoriy bitta sonni hosil qilib beradi. Shunda biz rand intdan foydalangan holatda ixtiyoriy bitta son generatsiya qilamiz va uni son degan o'zgaruvchiga o'zlashtiramiz. Deylik, buni ixtiyoriy deylik. Mana ixtiyoriy deb nomlaymiz. Xo'p, kompyuter generatsiya qildi. Endi foydalanuvchidan so'raymiz, o'sha sonni toping degan so'z bilan murojaat qilamiz va foydalanuvchi kiritish kerak bo'ladi. Foydalanuvchi kiritgan sonni mana son degan o'zgaruvchiga o'zlashtiramiz. Input deymiz. Inputdan qaytadigan sonni birdaniga intga, int ichiga yozib ketamiz. Birdaniga konvertatsiya qilinadi o'zi. Mana sonni kiriting deymiz. Sonni kiritadi, intga o'giradi. Endi tekshiramiz. Agarda kompyuter hosil qilgan son foydalanuvchi kiritgan songa teng bo'ladigan bo'lsa, bunda ekranga siz yutdingiz degan xabar chiqaramiz. Aks holda xato, aslida buni f string bilan yozamiz va bu qovus ichiga, shakli qovus ichiga aynan shu ixtiyoriy o'zgarishni yozamiz. Shunda o'sha sonni o'zini chiqazib beradi. Mana hozir ishga tushiramiz. Mana sonni kiriting dedi. Masalan, to'g'ri kiritamiz. Xato, aslida 8 edi. Ya'ni o'zi 8 edi, biz noto'g'ri kiritdik. Agar 8 bo'lganida 8 kiritganimizda siz yutdingiz degan xabar chiqardi. Endi buni biz programmadan chiqib ketmaydigan qilishimiz kerak. Ya'ni bitta yozdik, yana bir necha marta imkoniyat bo'lsa, yoki umuman to'xtovsiz imkoniyat bo'lsa, mana shunda biz uni siklga kiritamiz. Endi savol, o'zingizga savol beringlar. Qayta-qayta takrorlanadigan amallarni qaysi biri qayta-qayta takrorlanishi kerak bo'lsa, o'shani sikl ichiga yozishimiz kerak. Mana bizda mana bu qayta takrorlanadigan amal. Xo'p, tushunarli. Endi bunisichi, ya'ni sonni kiriting deb bir marta so'raladimi yo har gal so'raladimi? Har gal so'raladi. Demak, buni ham biz sikl ichiga kiritamiz. Deylik, 5 ta imkoniyat beriladi. Ya'ni 5 ta imkoniyat beriladi. Va shu 5 ta imkoniyatni topsa topdi, bo'lmasa yo'q, chiqib ketadi. Unda biz aytamizki, mana range deymiz va
Bunun içiga 5 beramiz. Shunda mana 5 marta aylanadi va qolgan hammasini for ichiga kiritamiz. Ya'ni bu tab bilan bitta surib qo'ysak, mana shu for ichiga kirib ketganini bildiradi. Ya'ni for tanasi. Shunda mana shu hammasi 5 martalab aylanib chiqadi. Mana endi ishga tushiramiz, tekshirib ko'ramiz. Lekin bu yerda nima xatolik bor? Mana hozir videoni to'xtatib turib, o'zingizlar topishlarga harakat qilinglar. Men davom etaman. Bu yerda yana oxirgacha qilish kerak bo'lgan ish nima? Siz yutdingiz degandan keyin sikldan chiqib ketish kerak. Sikldan chiqish uchun biz break kali so'zini ishlatamiz. Shunda siz yutdingiz degandan keyin programmadan chiqib ketadi. Agarda xato aytadigan bo'lsa, unda javobini aytish kerak emas. Biz mana bu joyda javobini aytganmiz, bu javobini aytmaymiz. Qayta urining degan gap yozib qo'yamiz. Mana shunda endi ishga tushirib natijasini ko'rsak bo'ladi. 2 ni kiritamiz. Siz yutdingiz mana bittada chiqib ketdi. Yana qayta teramiz. Mana 1 ni teramiz. Xato, qayta urining. Yana bitta urinib ko'ramiz. 2. Yana qayta urining. 3. 4. Bo'ldi mana endi 4 raqami chiqqan ekan siz yutdingiz deb chiqib ketdi. Agarda bize 5 ta imkoniyat emas, cheksiz imkoniyat bo'lsin deydigan bo'lsak, buni masalan 1000 ta deb yozib qo'ysa ham bo'ladi. Chunki foydalanuvchi bar 10 tagacha topadi. Xo'p, agarda bu 1000 ta bo'ladigan bo'lsa-chi? Mana bu masalan 1000 ta bo'ladigan bo'lsa, 10000 ta bo'ladigan bo'lsa-chi? 1000 ta masalan 4000 qoladi. Bunaqa holatlarda o'zi umuman while true degan shartli sikl ishlatiladi. Ya'ni bizi for da ro'yxatga bog'lab, ro'yxatdagi ro'yxatda soniga, ro'yxatlar elementlari soniga bog'lab qo'ygan bo'lsak, bu joyda shartga bog'lab qo'yibdi. While true, ya'ni true degani u cheksiz degani. While true degani u cheksiz degani. Buni hozircha while true ni yozmay turamiz, for bilan ishlab turamiz hozircha. Chunki hozir while o'tmaganmiz. Xo'p, endi deylik, masalan, 1000 ta deylik buni juda ham katta son berib qo'yamiz. Farazan deymiz, bu cheksiz son deymiz, farazan. Endi agarda biz buni ishga tushiradigan bo'lsak, mana hammasi yaxshi, lekin foydalanuvchi endi hozir cheksiz marta bo'lib qoldi va bizda 1 dan 10 gacha bo'lmagani uchun uni topish qiyin, ya'ni 1 dan 1000 tagacha. Eng ko'pida 1000 ta 1000 martalab terish kerak bo'ladi. Xo'p, unda nima qilamiz? Uni osonlashtirish uchun o'yinni shartini sal o'zgartiramiz. Xo'p, buni sizlarga bu topshiriq bo'ladi. Shunaqa qilinglarki, bunda yozgan paytda, foydalanuvchi kiritgan paytda agarda teng bo'lsa chiqib ketsin. Agarda ixtiyoriy son songa teng bo'lmasa, uni tekshirsin. Agarda o'sha sondan kompyuter, ya'ni bu ixtiyoriy sondan katta bo'lsa, katta degan chiqsin, ya'ni agarda kichkina bo'lsa, kichik degan son chiqsin. Shunda foydalanuvchi topishi osonroq bo'ladi, ya'ni osonlashtiriladi. Xuddi shu ishni qilish kerak. Vizionni to'xtatib, vazifani bajaramiz. Ya'ni, misol uchun, deylik, kompyuter 500 sonini generatsiya qildi. Ixtiyoriy degan son, masalan, 500 ga teng. Foydalanuvchi uzr. Foydalanuvchi bo'ladigan bo'lsa, u 100 sonini generatsiya qildi. Shunda ekranga chiqish kerak. Kichik degan son chiqish kerak. Son kichik. Agar u 600 bitiradigan bo'lsa, son katta. Va hokazo shunaqa qilib 500 ga yaqinlashib, yaqinlashib boradi. Endi vazifani qilishga kirishamiz. Biz davom etamiz. Xo'p, endi nima qilamiz? Buning uchun agarda son ixtiyoriy songa teng bo'ladigan bo'lsa, unda siz yutdingiz degan xabar chiqadi. Bo'l, programmadan chiqib ketadi. Bu joyi to'g'ri. Endi mana bu joyga kelamiz. Aks holda bizda ikkita shart bor. Yo katta bo'ladi yoki kichkina bo'ladi. Uchinchisi qilindi mana, uchinchisi turibdi. Bundan tashqari ikkita shartimiz. Mana shu shartni endi kiritamiz. Elif deymiz. Agarda foydalanuvchi kiritgan son ixtiyoriy sondan katta bo'ladigan bo'lsa, xato katta deymiz misol uchun. Ya'ni siz kiritgan son katta. Xo'p, uchinchisiga elif deb turib, ixtiyoriy kichkina son deb yozsa ham bo'ladi. Lekin bundan tashqari boshqa variant bo'lmagani uchun else so'zini yozib qo'ysa ham bo'ladi. Bunga endi kichik deymiz. Mana endi ishga tushiramiz.
Yani sonu 40. Misal üçün bizi 540 temiz. Demek küçük ne iken? Hop. 500 bile 1000 orası da yarımını olsa 10 soru böyle topuş. Misal üçün 750 diyemizi. Yine küçük ne iken? Hop. Tahmini mesela 900 diyemiz. Bu yan küçük ne iken? Hop. 950 diyemizi. Yine kodda demek 900 bile 950'nin orası. 925 diyemizi. Kelasın ortası. Bu küçük ne iken? Hop. Misal üçün deli 930. Bu yan küçük ne? 940. Son katta demek 930 bilan 940 orası 945. Katta. Hop 947. Hop katta bo'ladiganimiz kichkinasini tanishimiz kerak. 942 deymiz. Hop bu ham katta ekan 941 ekan demak. 941. Hop unda 940 bo'ladi. Hop qat'i bir biz adashib ketdik. 935. 930. Ha, 30 bilan 35 orasida ekan. 932. Kichkina bo'lsa kattalashtiramiz. 933 bo'ldi. Demak, kompyuter hosil qilgan son 933 ekan. Biz boya tepada sal adashib ketdik. 930 bilan 35 orasida ekan. Xo'p, endi mana ko'rdinglar, birdan 1000 gacha bo'lgan son generasi bo'lgan paytda biz 1000 martalab qidirib o'tirmadik, balki o'sha kichkina kodda degan hisobiga bir nechta qadam bilan biz topib oldik. Xo'p, endi keyingi mashq sizlar nechta imkoniyatda foydalanuvchi topganini hisoblab berishingiz kerak. Misol uchun mana biz deylik taxminan 20 ta kombinatsiyani topdik. 20 ta kiritdik. O'sha 20 tada biz topdik. Mana shu narsani oxirida javobni chiqarsin. Demak, siz yutdingiz, siz palon martada javobni topdingiz degan yozuv chiqsin. Videoni to'xtatib turamiz va vazifani bajaramiz. Men davom etaman. Xo'p, buni sanash uchun, ya'ni foydalanuvchi necha martalab kiritganini sanash uchun yana bitta o'zgaruvchi e'lon qilamiz. O'zgaruvchiga counter deymiz. Va har gal kiritgan paytda, foydalanuvchi kiritgan paytda bittaga qo'shib qo'yamiz. Mana bir martaga qo'shib qo'yamiz va shunda biz F string bilan ana shu kiritganlar sonini yozib qo'yamiz. Siz martada, palon martada javobni topdingiz. Mana yana bir marta ishga tushiramizda. Deylik buni 100 gacha qilamiz tezroq topish uchun. Mana son kiriting. O'rtasini kiritamiz. O'rtasini kirsak 10 so'ra. Xo'p, son kichik, kattaroq son kirishimiz kerak. 75. Bu ham kichkina. Xo'p, deylik 90 kiritamiz. Katta ekan, demak 90 bilan 75 orasi. Xo'p, 80 kiritamiz. Demak 80 bilan 90 orasi. Xo'p, 85 bo'ldi. Mana 85 da biz javobni topdik va 5 marta urinishda biz javobni topdik. Shu bilan bu video darsimiz tugadi. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.